Yo, hammaga salom, sizlar bilan yana bir bor KPM. Bugungi videomizda hammaga вызов, гонка, вызов tashlamoqchiman. Shu Mercedesda. Qiziqib o'ynaydiganlar личка yozinglar. Личка yozinglar. Kelayotgan yangi yillar bilan hammani tabriklayman. Sanoqli kunlar qoldi yangi yilga ham. Buni ichiga minib haydab ko'ramiz. Ketdi. Dragda o'lchaymiz. 0 dan 100 gacha necha sekundda chiqadi. Ana bismillahirrohmanirrohim. Ketdi. Ha, voy. Qani. 269 sekundda chiqdi, 269. Boshqatdan sinab ko'raylik. 269. 10. Boshqatdan ketdi, yana bir xato bo'lishi ham mumkin. Yana ko'raylik. Bu vobshim xatomi? Nimaga tez chiqmayapti bu? 260 sekundda chiqadi. Bolalar, buni bir narsasini qo'ymaganman. 260 sekundda chiqadi. Bu nimadir xato ketyapti bu yerda hozir. 260 deb qo'yamiz buni, sekundda chiqadi. Ketdi u, hammaga вызов, гонка 260 sekundda chiqadiganlar va 3:00 sekundda chiqadiganlar, 2,5, 3, 3,5 sekundda chiqadiganlar вызов. Cheater, ya'ni cheat kirib olmanglar. Haqqoniy o'ynaymiz. Yuttirgan car parking pulidan 1 million tashlab beramiz. 1 million. Car parking pulidan. 1 million yutgan oladi, yuttirgan to'laydi. 3 nadan bo'ladi u timedan. Agar siz ikkitasida yutib, na, bittasida yutib, bittasida yutsangiz, yutqazib, birisida yutsangiz pul beriladi bu zamon. Aldash yo'q. Bolalar, ha, sizlarga bir narsa aytishim kerak, muhim. Bolalar, yangi yil yaqin, bugun 26-dekabrda olinyapti bu video. Shuning uchun поддержка qilib, yangi yilgacha, 31-dekabrgacha 50 ta bo'la olamizmi, bolalar? Go поддержка kutaman, bolalar, sizlardan. Har kuni video chiqadi. Kecha Glsida hammaga вызов dedim, lekin Glsim ko'rmabman, tuninglarni ko'rsam motor qo'yilmagan, unaqa tuning qilinmagan, ko'proq pul ketmagan ekan. Keyin bugun video olib, shu mashinada, shu Mercedes W140, W124da вызов tashlamoqchiman sizlarga. 201mi bu W140, ne, 144mi, bilmayman. Shu mashinada sizlarga вызов tashlamoqchiman. O'ynayman deganlar like va obuna bo'lib, kommentga yozib ketinglar. IDni o'zim yoqsa, гонка o'ynaymiz. Video yoqayotgan bo'lsa, like bosish esdan chiqmasin. Boshqatdan sinab ko'raylik dragni. Reset. Bismillahirrohmanirrohim. Qani? 64, mana. 60 sekund dedimmi? Mana. 60 sekundda chiqadi. 260 sekund. 4. 4 sekundda aytib o'tvermanglar. Mana ko'rdingizlar, hosil qildingizlar ishonch. 60 sekundda chiqadi, 260 sekund, undan oldi chiqishi ham mumkin. Bilib qo'ymanglar, haydashga bog'liq. Mana ko'rsatdim, haqqoniy ekan, 260 sekundda chiqishi. Bolalar, hammaga yuzib tashiyman. MB panikaga ham yuzib tashiyman bratimga. MB panika, shu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, sizga yuzib tashiyman. Mercedes shunaqa modellardan yo BMWni shunaqa shunga yaqin modellaridan chiqinglar. Ya'ni M5, GLS 63, Banan, E63lar va boshqa Ferrari, Lamborghini ularda chiqmanglar. Shu mashinaga mos mashinada chiqinglar. Sizlarga vizib tashladim shu mashinada. Z9 ga ham tashlayman. Yana bir youtuberlarga ham tashlayman. Denzigoys o'ynamaydi, brat. Shu videoni ko'rsangiz, ha, shu bolalar shu videoni Denzigoysni metkalab ketinglar shu videoda. Gonka hammaga tashladim. Hamma youtuberchika va karpaki o'ynovchilar hammasiga tashladim. Xohlasanglar qabul qilinglar. Davay, videoni shu yerda to'xtatamiz bolalar. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yangi yilgacha 50 ta bo'linglar. Har kuni men video chiqarib, men zo'r-zo'rlaridan. Shuning uchun podдержка qilaman, sizlardan podдержкani kutaman. Xayr.